pullarni ko'paytirish va ularning saqlab qolish darslarining barchasi insonni shakllantirish uchun xizmat qiladi ha aynan shunday va bundan tashqari bu yerda 5 ta asosiy mavzu bor bulardan birinchisi boy va kambag'al odamning fikrlash strategiyasi mavzusidir hech o'ylab ko'rganmisiz nega men aynan shu mavzu haqida juda ham ko'p gapiraman negaki sizning fikrlaringiz sizning hayotingizni shakllantiradigan yagona omil hisoblanadi orangizda kim sizning fikrlaringiz bu shunchaki fikrlar emas ekanligini balki eng asosiy narsa ekanligini tushuna boshlayapti fikr sizning asosiy aktivingiz tushunishim bo'yicha mening so'zlarimni siz analiz qilib fikrlab hattoki kerak bo'lsa uni ushlab ko'rishga ham harakat qilyapsiz ana endi diqqat qarating boy va kambag'al odamlarning fikrlashining 54 ta farqi haqida gaplashamiz 54 ta farq nega aynan biz boy va kambag'al odamlarning fikrlash haqida gaplashishimiz kerak boy gəblaşıp, yani, etken, va kambag'al odamlarning fikrlashi haqida gaplashib biz o'zimizning fikrlarimizni o'zgartirishimiz kerak ekanligini tushunib olamiz ya'ni kelajagimizni ko'rishga xalaqit berayotgan noto'g'ri fikrlarni tozalashga va o'zimizni tarbiyalashimizga yordam beradi demak nima ekan fikrlarimiz hayotimizni shakllantirishga yordam beradigan narsa ekan bu juda ham zo'r mexanizm ikkinchi mavzu men va pullar deb nomlanadi men bu mavzuda barcha detallarni batafsil tushuntirib beraman uchinchi mavzu esa noldan kapital deb nomlanadi bu mavzuni tushunib olganingizdan so'ng sizning dunyoqarashingiz butunlay o'zgaradi bunda siz hech qanday boshlang'ich kapitalga yoki bir aktivlarga ega bo'lmasdan turib biznesga yoki biror bir boshqa narsaga ega bo'lishni o'rganib olasiz ya'ni noldan nimadir qilishni o'rganasiz nafaqat o'rganasiz uning kombinatsiyalarini strategiyasini planlarini ya'ni rejalarini tuzib olishni o'rganib olasiz Inshaalloh. keyin esa moliyaviy rejalashtirish haqida gaplashamiz moliyaviy rejalashtirish mavzusida siz men bilan o'zingizni moliyaviy rejalaringizni tuzib olasiz ya'ni men sizga moliyaviy reja tuzishda yordam beraman odamlarga boy bo'lishda nima ko'proq yordam beradi ularga boy bo'lishda ularning fikrlari va rejalari yordam beradi yaqinda men bir milliarder haqida eshitib qoldim uning ismi esimdan chiqdi albatta ayrim milliarderlarning ismini aytishga tilim kelishmay qoladi buralib qoladimi o'rinda bilmayman va o'sha odamda bor <laughs> yo'g'i birgina shartnomasi bor <laughs> edi xolos unda port orqali yetkazib berish bo'yicha birgina shartnomasi bor edi <laughs> xolos ya'ni qo'lida birgina qog'oz bor ediki ana shu qog'oz unga port orqali logistika bilan shug'ullanishga yordam berardi. xolos boshqa hech narsasi yo'q edi uning qo'lida ya'ni u ana shu shartnomani o'sishiga yordam bera oladigan joyda ishlata olishga aqli yetdi ya'ni u qo'limdagi shartnoma bilan nima qila olaman deb o'yladi ya'ni biror arzonroq narsani mana shu port orqali yetkazib berishni eplay olsam agar qila olsam demak men qandaydir natijaga erishaman deb o'yladi u biznesni mana shu shartnomadan boshladi qo'lida boshqa hech narsasi yo'q edi va aynan shu shartnoma investorlarni o'ziga jalb qilib kemalar sotib olishiga yetarli bo'ldi uning kemasi yo'q edi u o'z pullariga kema sotib ola olmasligini al bilardi agar mana shu shartnoma orqali pul topishga huquqim va imkoniyatim bo'lsa demak kema ham sotib olaman deb ishonardi natijada kemalarni ham sotib oldi va hozirgi kunda u milliarder hozir <hazırım> meni kim tushunishni boshladi miyangizda mana bunday bo'ldimi biz esa pulim bo'lsa ko'p narsalarni qilib yuboraman deb o'ylaymiz aslida esa bu dunyoda pul eng muhim narsa emas eng asosiy narsa mana bu yerda agar uni ishlashga majbur qilsangiz hamma ishlaringiz besh bo'ladi bizning oxirgi mavzuyimiz muvaffaqiyatga yetishish uchun inson ongidagi to'siqlarni olib tashlash deb nomlangan edi ya'ni bu to'siqlar yettita edi qo'rquv va shunga o'xshashlar bundan tashqari miyamizga o'rnashib olgan 30 ta mental bloklar haqida gaplashib olgan edik orangizda shunaqa narsani sezganlar bormi mana masalan ya'ni men o'zimni aqlli odam deb hisoblayman lekin negadir mana shu aqlimni hayotda to'laqonli ishlata olmayman sizlarda ham shunaqasi bo'ladimi rostini aytavering mana misol uchun hamma narsani bilamiz ko'p o'qiymiz ahmoq ham emasmiz lekin hayotda ana shu bilimlarimizni negadir ishlata olmaymiz ayrim hollarda esa burnini zo'rg'a artib yurgan odamlar omadga erishib ketganini ko'ramiz axir bu shunday emasmi sen esa hayratda o'ylanib o'tiraverasan qanday qilib bu ishni qildi deb men avvallari bu narsalar haqida juda ham ko'p o'ylaganman nimaga men bilgan narsalarimni ishlata olmayman va ayrim yigitlarni ko'rardim ularda bunday ilmlar yo'q ular juda ham aqlli ham emas lekin ularning ishlari juda judayam besh ketar edi men bu narsalarni ko'rib juda yam hayron qolar edim to'g'ri men avval bu haqida juda judayam ko'p o'ylaganman men ongimdan mana shu narsalarni olib tashlaganimdan keyin mening ongim boshqachasiga ishlay boshladi bu haqiqat do'stlar bu o'y fikrlar rostdan ham bizning ongi quvvatimizni olib qo'yib o'sishimizga xalaqit beradi shuning uchun mana shu 5 kunda ongimizda turgan to'siqlarni olib tashlashni o'rganamiz va ishonamanki kelajakda omadlarga erishamiz